So'nggi kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda kuchli magnit bo'roni bo'layotganligi va bu insonlarga xavfli ta'sir ko'rsatishi haqidagi xabarlar tez-tez uchrab turibdi. Xo'sh, magnit bo'roni o'zi aslida nima va bu paytda qanday mashg'ulotlarni amalga oshirish kerak yoki nimalar qilinsa bu magnit bo'roni insonlarga u darajada qattiq ta'sir ko'rsatmaydi. Bugun shu haqida internet manbalaridan olingan ma'lumotlarni sizlar bilan o'rtoqlashamiz. Magnit bo'roni atamasi azaldan bor, ammo so'nggi yillarda ko'p diqqat markaziga chiqmoqda. Hatto ko'p kasalliklarning qo'zg'alishini shu hodisa bilan bog'lashmoqda. Magnit bo'ronlar bu odatda quyosh faolligi ta'sirida yer magnit maydonining keskin o'zgarishi. Magnit bo'ronlari bir vaqtda yer yuzining yirik maydonlarida kuzatiladi va ko'pchilik buni his qiladi. Ayniqsa yurak qon tomir, asab sohasining surunkali kasalliklarga ega insonlar bu jarayonlarda og'ir o'tkazishadi. Bunda asosan magnit bo'ronlari ta'sir qon aylanishi o'zgarishi asosiy ta'sir vositasi hisoblanadi. Asab tizimiga esa magnit bo'roni paytida gormonlar ishlab chiqarish kuchayishi ta'sir qiladi va holsizlik, jizzakilik, reaksiya susayishi yoki kuchayishi kabi belgilar paydo bo'ladi. Magnit bo'ronlari vaqti-vaqti bilan albatta sodir bo'luvchi hodisa ekan, bu jarayondan inson o'zini himoyalashi shart. Bunday kunlar odatda ommaviy axborot vositalari orqali e'lon qilinmoqda. Shunday kunlarda asabiylashishdan tiyilish, hazm og'ir ovqatlar iste'mol qilmaslik, spirtli ichimliklar ichmaslik, chekishni cheklash lozim. Shunday kunlarda jismoniy mehnatni cheklab turish, aqliy mehnatda ham organizmni zo'riqtirmaslik maqsadga muvofiq bo'ladi. Imkon qadar dush qabul qilib turish, iliq suv ichish va salqin xonalarda o'tirish maslahat beriladi. Surunkali kasalliklari bor bemorlar, ayniqsa yurak qon tomir kasalliklari, jumladan insult o'tkazganlar yolg'iz qolmasliklari, bir o'zlari avtomobil boshqarmasliklari har bir dori vositalarini shifokorlar nazoratida qabul qilishi darkor. Umuman magnit bo'ronlariga tabiatning bir hodisa sifatida qarash va qo'rqmaslik lozim. Shunda o'tkazib yuborish oson kechadi. Ushbu videomizni magnit bo'ronidan aziyat chekishi mumkin bo'lgan insonlarga yuboring. Agar video sizga foydali bo'lgan bo'lsa, izohlarda yozib qoldiring va bu videoni do'stlaringiz bilan o'rtoqlashing.